2026-yil siz uchun qanday bo'lishini siz o'zingiz hal qiladigan kun. Bunday quyosh turishi har 12 yilda bir marta sodir bo'ladi. U inson irodasi bilan tezlashtirib bo'lmaydigan, ammo vaqt kelib hal bo'lishi kerak bo'lgan jarayonlarni ishga tushiradi. Quyosh, Oy, Venera va Mars o'qotar burjida birlashmoqda. Bunga qo'shimcha ravishda retrograd Yupiter va Saturnning qudrati ham bor. Hozir yillar davomida to'xtab qolgan ishlar joyidan jiladi. Sizga tegishli bo'lmagan narsalar hayotingizdan o'zi chiqib ketadi. Hayot yo'lingiz ogohlantirishsiz o'zgaradi va bu siz qattiq harakat qilganingiz uchun emas, balki vaqti soati kelgani uchun sodir bo'ladi. 21 yoki 22 dekabr kuni qo'lingizni ikki ko'krak qafasingiz markazi, ya'ni qalbingizga qo'ying. Hech narsa so'ramang, faqat ovoz chiqarib shunday ayting. His qilib ayting bu so'zni. Men o'zimning haqiqiy yo'lim namoyon bo'lishiga ruxsat beraman. Men asl yo'limni arxivdan chiqaraman. Ushbu so'zlardan so'ng hayot yo'nalishingiz keskin, balki biroz noqulay, ammo eng to'g'ri tomonga o'zgara boshlaydi. Agar hayotni nazorat qilishni qo'yib yuborishga va mo'jizalarga ishonishga tayyor bo'lsangiz, like bosing va izohlarda men o'zimning haqiqiy yo'lim namoyon bo'lishiga ruxsat beraman deb yozib qoldiring. Kanalimizni topish uchun Telegram platformangizga xuddi shunday qilib Semara369 deb yozasiz va mana bizni asosiy kanalimiz linkini mana shu yerdan topasiz. Mana bu asosiy kanal emas, mana zaявка yuborasiz, podat zaявкаga kirasiz va siz asosiy kanalimizga ulanasiz.